Bu fasollarımız lazerli fason deyiladi. Hozirgi kunda internetdagi eng yani odamlarga yoqayotgan fasollarimiz. Shunday holat har birida o'zining tunikasi bo'ladi. Orqasi ochiq bo'ladi, keyin toshda o'zida ham o'ris shunaqa ishlangan. İçinde sirkülasyon daimi hava aylanıp duruyor. Vilayetlerimiz tolu bor yaptı. İşlab çıkarışını örgütlendi. Şagirdler kayıp kayıp da onu yaptı. Hazır keli yaptı. Kazakistan'dan, Tacikistan'dan kelişi yaptı. Başka vilayetlerden keli yaptı. Ha kelişi? Hamasını örgütü yaptı. Örgütü işte başlaştı. Rekalarimiz chirimaydi. Inflyatsiya bo'lib aylanadi. 25 yilga garantiyasi bor. Garantiya bor. Garantiya bor. Aytgan xoliblarimiz mana Tojikistonga, Qozog'istonga shu bevalol zakaz bera olasizlar. Chegaraga bo'lsa, boshqa nimaga bo'lsa dokument qilib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum va halatun kanaga xush kelibsizlar. Xudo xolasa bugun sizlarga fasadni kirpich, ya'ni dekorativ fasad uchun ishlanadigan ishlarni ko'rsatib o'tamiz. Manzilimiz Andijon shahar Jahon bozor tepasida. Ekranlar nomerlar yozib qo'yaman, bemalol aloqa chiqarasizlar. Rost topa olmagan joylarga mana yordam berishadi. Avvalo kanalga obuna bo'lib, like bosinglar, doim qo'llab-quvvatlanglar. Biz bugun mukammal ravishda imkonimiz qadar o'rgatib aytib o'tamiz. Narxlarning kvadratini, fasonlarini, har xil nimalarni umuman tushunmagan joylaringizga ketadigan rasxodlari sizlarga qaysi tomon vigidni hamma narsasini aytib o'tadi. O'z mutaxassisi bor, xudo xolasa kanalga obuna bo'lib, like bosib o'tsanglar. Bo'lmasa video rolikimizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ayob aka, tuzimsiz? Sog'lar zahmat. Rahmat, Alloh shukr, yaxshimisizlar aka. Rahmat, Alloh shukr. Bo'lmasa video rolikimizni boshladik. Akamiz Yahyo aka o'zi mutaxassis, shu ish bo'yicha ancha staj bor. Zavod ishlab chiqarish o'zlarida. Xudo xolasa bir chekadan boshlasak aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu fasonimiz. Bu fasonlarimiz lazerli fason deyiladi. Hozirgi kunda internetdagi eng hali odamlarga yoqayotgan fasonlarimiz. Skromniy, chang ushlamaydi o'ziga. Kachirda yuvsangiz ham bo'laveradi. Mana shtuchniy holatlari. Mana bu plitkalarimiz. Shtuchniy holat har birida o'zining tunikasi bo'ladi. Tunikadan rezaga nimaga rekaga samarez bilan xotiriladi. Turaveradi. Turaveradi. Reka chirimaydi, ichida sirkulyatsiya doimiy havo aylanib turishi. Orqasi ochiq bo'ladi. Orqasi ochiq bo'ladi, keyin toshda o'zida ham o'ris shunaqa ishlangan. Ichida sirkulyatsiya doimiy havo aylanib turadi. Ha, ha, ha. Tushunarli. Xo'p, bunimiz lazer fason dedingiz-a? Ha. Choki hozir bir xil svetda. Choki bir xil svetda. Oldingi safar ko'rganimda, masalan, boshqa svetligi ham bo'lardi. Bo'lardi. Unisini ham bir qator aytib o'tib ketsangiz, u qanaqa bo'ladi? Adnotonniklariga ko'proq hozir odamlarga tavsiya qilyapmiz. Uzoq yildi xizmatni shular qiladi, mana bu svetnoylarimiz. Adelni quyilgan hisobiga garantiya unaqa uzoq yil bo'lmaydi. Endi buni uzoq yil garantiya bo'lishi mumkin, uni sekundiga sekundini qo'llab quyish kerak. Bu bir bitasini quyib quritib turib orqasidan orqa quyasizda bu fon bu aqlli odamki buni tushunib oladi o'zi. Fon uchun birinchi ma'nosi quyilib, keyin quritib turib orqasidagi quyiladi. Uni birdaniga quya olmaysiz. Mana luchi shu. Adnotonniydi 50 xil svetda bo'ladi mana. Mana 50 xil bor. 50 xil svetda quya olamiz mana. Biz o'zgartira olamiz. Mana bulardan boshqaroq sveta. Endi terishga tayinlashyapti bolalar. Xudo xolasa bu terish jarayonida endi hozir. Bu terish jarayoni. Rekani mana to'qiladi, samarez bilan qotiriladi. Bunga qum suvoq, shpakilovka, oshcha chiqimlardan nari narsa. Keyin suvga ham chidamli, suvga ham chidamli. Qancha suv ko'p tegan sari shuncha qatib boradi bu fasadning. Ha, yo'q-a? Unisi zo'r ekan. Beton shunaqa mana burchatka yerda necha yil xizmat qiladi. Bu burchatkadan pigmentlari kuchli buni. Tushunarli. Hozir baribir qarang, qum suvoq, rodbin, shpaklovka, kraska yoki travertin hammasini jamlaganda o'zi arzonroq ham tushsa kerak. Bu bilan birga bir yoki bundan jicha qimmatroq bitadi ular. Ular-a? Ular. Ha, buni uzoq yil kafolatini hisobga olganingiz hisobiga, masalan 3 yil, 4 yilda u remontini yangilay olasiz. Ha, buni qo'rqmasdan biz 20 yil kafolat beryapmiz. Shu uy buzilguncha xizmatni qila oladi. Rasa zeriksa 10 yilda bir laklab qo'yadi bo'ldi. Ha, laklanadi. Laklasa bleskli bo'ladi. U laklash ham shart emas. Endi bu rangidan baribir zerikkanda laklab qo'ysa ham bo'ladi. Yangidek bo'lib qolaveradi laklash. Yangidek bo'lib qolaveradi. Hozir mana bu yerdagi mana 3 xil hozirgi eng hadavoy svetlarni terib qo'yib teriyapmiz bu yerga. Teri borilyapti. Endi o'zimizni doimiy ko'pchilikka tanish bo'lgan rasvetkalarimiz. Bularni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Aytdingiz ichkarida ham anaqa ustanovka bo'lyapti-da. Ichkarida ustanovka ketyapti. Ularini polni ko'rsatamiz, ulardan ham bir nima qilamiz. Keyin ishlab chiqarishga juda ko'pchilik qiziqyapti. Viloyatlarimiz to'lib boryapti. Ishlab chiqarishni o'rgatamiz. Endi yangilik biznes. U tomonlama ham ketaveradi. U tomonlama ham o'rgatib beradi. Shogird olinadi. Shogird olinadi, kelsa yotoqxona, hamma sharoitimiz bor, ishda o'rganib bemalol o'zini viloyatlarida, yo bo'lmasa qo'shni
Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlarga o'zimiz o'rgatib qo'yamiz, qila oladi bemalol. Qarang. Xo'p, bo'lmasa uni ham gaplashamiz hozir. Bu ham yana bir fasoni. Yana bir lazerli fasonni boshqacha svetlari, boshqa rang svetkalari. Tushunarli, vobshe zo'r ekan. Mana bundan o'zi bilib qo'ysanglar bo'ladi. Mana boshidagi sizning videolaringizni ko'rsam ham ancha oy avvalgilarini ashunday turishda turadi. Chunki bu yer mana 3 yil, 4 yil bo'lsa, oftobga qarab turgan joy. 24 soat oftob tushadi. 12 soat oftob tushadi bu yerga. Bemalol. Shunda ham o'z holatini yo'qotmaydi. Bir yuvamiz yangi bo'lib qoladi. Chang bo'lsa deng? Chang bo'lsa bir yuviladi, yangi bo'ladi. Suv tekkan sari tezroq qatirkan yana ham misol. Betonda bu. Tushunarli. Mana bularimiz hali rivanni kirpichlarimiz. Bu rivanni. Chekasi yedirilgan. Bular ham zo'r. Buni ham o'ziga yarasha qiziquvchilari bor. Bu fasonni ham o'ziga yarasha hali qildirayotganlar bor qiziqib. Aha. Bularimiz qanchadan aka? Bu qancha, bu qancha? Bularimizni narxi kattasiga, sifatiga qarab o'zgarlaradi. Masalan, mana to'q svetlarini ham arzoni bor, qimmati bor. 45ligi bor, 65ligi bor. Hozirda ko'pchiligi 65 millikini dastlabki qilyapmiz. Chunki u masalan buni qildirgandan keyin uzoq yil turadi deb qildiryapti. U narxigacha tushmasdan sifatini, kattasini qilyapmiz. Aha, tushunarli. Xo'p, qimmati arzon 45 ming 65 ming. Fasonlarda narx o'zgaradimi? Fasonida narx o'zgarmaydi. Sokuldiki bo'ladimi, devoldiki bo'ladimi, narxi hech o'zgarmaydi. Sokullar ham bir xilda. Bir xilda narxi 45 dan 65 gacha. Ko'rishingizmi? Bunaqa har xil fasonlari bor, sokullikini ham ranglari bor ekan, rasvetkalari. Ha, buchi. Bu fasonimiz yana lazerni edi, bo'lakcha rasvetkalarini terganmiz bu yerga. Hozir bu yerda bir 6 xil, 7 xil fason bor. Endi yangiliklarni endi chiqaryapmiz sekin-sekin. Aka, bitta savol. Hadavoy qaysi hozir? Hadavoy emas, tekkizi. Lazer, ha? Lazer. Faqat boshqa chekanda. Hozir o'zimizning ishxonamiz, o'zimiz ofisimiz oldiga ham shu lazernidan qildiryapmiz. Hozir qilyapti ustalar. Hozir qilyapti. Ustanovkalarni ham tushuntiradi, ustalarimiz ham tushuntirish beradi. Bu nimasi? Bu dekorativni slans deyiladi. Bu ko'proq dachalarga, uyning ichlariga juda chiroyli chiqyapti bu fasonimiz. Dekorativniy kayfiyati, nimalari. Bu ham narxi o'sha 45 ming, 65 ming. 45 mingdan 65 minggacha. Buni fasonida bir ko'rinishida o'zgarish bo'lmaydi. Aha. Narxi shunisida bo'ladi. Bu nimas? Unonga o'xshab ketar ekanmi? Bu nimas? Faska deyiladi bu. Chekasi yedirilgan. Bu ham bir o'ziga yarasha vid berib turadigan fasonimiz. Asosan qayerga olishyaptimi? Buni endi ko'proq buni ham bir xil lazerni bilan bir xil konkurensiya qilib kelayotgan toshimiz shu toshimiz. Lazerga. Lazerga konkurensiya. Endi ko'pchilik sillar mana toshga o'xshab tursin deganlar ko'pchilik buni ham qildiryapti. Bu ham chiroyli narsa ekan. Ha, bu nimas? Bularimiz katta g'ishlarimiz, domlarga asosan kattaroq zanalarga bu ketyapti o'zi aslida. Qavatli binolarga kattaroq olgan ma'qul. 9 etaj, 7 etaj domlar ham qildiryapti bunda. Mana maydadan qildirsa hali kichikroq ko'rinib qoladi. Yo'q, undan ham qildirsa chiroyli chiqadi. Uni ham hali rasmlarini qo'yib qo'yamiz. Endi ikki osi ham o'ziga yarasha video. Kataloglar bor-ku. Kataloglarimiz bor, qo'yib beramiz. Xo'p. Bu nimalik? O'rtasi shoflik. Shofligi, nariga shofsiz. Shofsiz ekan. Kreditning toshiga o'xshab chiqqan nariga. Chiqildi, katta-katta ishlar. Xo'p. Hozir bularni ham narxi bir xil bo'ladi. Bir xil, kichik farqi yo'q. Yo'q, fasonida farqi yo'q. Sifatida, kattasida farqi bor. Endi shuni odamlarga eslatib o'tamiz. Bir mahsulot olganda bitta katta firmadan olish kerak. Bizi bu firmamiz 20 yil kafolatini qo'ymasdan beradi. Chunki hali shu Gold Klinker bu narsani hamma yog'ini o'zi ishlab chiqaradi. Qolipini, ichiga ketadigan narsalarni polnosti ishlab chiqarishni ham o'rgatadi, ishlab ham o'zi chiqaradi. Ularni o'qimoqchi bo'lganlarga ham kelishadi, ishlab chiqarishni o'rgatamiz, yo'lga qo'yishga yordam beramiz. Chunki biz o'zimiz ulgurmayapmiz. Hozirgi bu narsa bozorga endi kirib kelyapti. Tushunarli. Shogirdlar qayerdan olinyapti aka? Hozir kelyapti, Qozog'istondan, Tojikistondan kelishyapti, boshqa viloyatlardan kelyapti. Ha, kelishib, hammasini o'rganishni boshlashdi uje. Mukammal o'rgatiladi. Mukammal o'rgatiladi, o'zimiz shu yerga qo'shilishib. Xolasa. Bo'lmasa hozir ichkarida ham ustanovkalar bo'lyapti ekan, o'rnatishyapti ekan ustalar. Ularni ham nima qilib, buni katalog ko'rishingizni. O'zi asnanoy bu narsani mana ustalardan so'rasanglar bo'ladi. Ustalar o'ta kattasiga e'tibor beradi. Ustalarni ishini ko'rsatadigan ham shu mahsulotda. Mana bir ustalarimiz bilan suhbatlashsanglar, bu ishni sifatini, nimasini tushuntirib berishadi o'zlari. Xo'p, bo'ladi. Bo'lmasa ketdik-ku. Ha, ketdik. Bismillahir rohim. Mana ustakani olib kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. Xudo shukr. Boshlab oldinglarmi? Ha, sekin olyapmiz mana. Xo'p, ustanovkaga endi savollarim borda, qotirgan obunachilarda ham. Birinchi reka qotirilib oladi, ha? Ha, rekani qotirib, chiroyli qilib. Keyin mana qilib, mana burchakadan oson, tez bo'ladi.
Ha, tez ham bo'ladi. Tez, sifatli ham tez, bir zumda bo'ladigan. 100 kvadrat joyda 4 kunda bo'ladi. 4 kunda xudo xolasa. Ha, 4 kunda bitirib chiqetamiz. Xo'p, endi aka, mana bu qiziqtirgan savollardan bittasi yana, chem anu remontlar bor, qum suvoq hoz akamizga aytib turing. Qum suvoq, rodband nimalarni babi 2-3 yilgacha yetib boradi, kirasi. Ularda bunga xudo xolasa qum suvoq qildiradi, uyni bitirgandan keyin qum suvoqlangan shpakilovka, shpakilovkadan keyin ram beriladi yoki trivinti. A buni bitta urib chiqetasiz, qutulasiz. Bo'ldi, qum suvoq ham kerak emas, shpakilovka ham kerak emas, bitta urib chiqetasiz, qutulasiz. Tezroq ham bo'ladi. Tezroq ham bo'ladi. 3-4 ta usta ham ishlatmaysiz bunda. Ha. Bitta usta polni bitkizib chiqetiladi bunda. Tushunarli. Cho'llari qulay. Xo'p, endi tezroq ham bo'ladi. Rasxot qanaqa bo'ladi kvadratiga bu? Ha, rasxoti qanaqa? Mo, rekamiz 1 kvadrat joyiga 6-7 metrdan reka ishlatamiz. 200 gram, 300 gram 1 kvadratiga samaras keltiriladi. Ha, shu bilan bo'ldi, qutuladi. Keyin buni 1 kvadrati hisoblansa, keyin xizmatlar nech puldan nech pulgacha shuni ham. Xizmatimiz 30 mingdan tortib 50 mingga qadar. Joyiga qarab sifatli anaqa qilib qilib beramiz. Ha, masalan 30 mingga qanaqa joyga? Tekisroq joyga. 30 ming endi pastroq joylar, baland joylar bo'lsa juda qimmatroq. Ha. Pastda uylar bo'lsa 30 ming, 35 ming, 40 mingga qadar beramiz. Agar zdaniyasi balandroq bo'lsa juda qimmatroq. Lester to'qib, juda joyga qaralarganda xizmatimiz juda oshadi. Tushunarli. Ay, mobodo deylik, biz Andijonlimiz-ku. Aha. Deylik Xorazm, Surxondaryo. Boraveramiz, uyaqqa ham borib qilib kelyapti. Narx o'zgaradimi, o'zgarmaydimi? Narx 5 ming qo'shiladi. 5 ming qo'shiladi. 5 ming qo'shiladi u. Yo'lkiramizga endi anaqamizga. Kvadratiga. Ha, kvadratiga. Xo'p, tushunarli. O'rnatoring, bir o'rnatishdan ham bir nima qilsak. Shuna o'zi kiyishar ekan. Har bittasi qatirlayapti, ko'rganingizlardek. Bitta qo'yas. Samarasiz mana. Ketdi mana. Bo'ldi. Tushunarli. Endi aka taxminimcha, endi taxminingiz, hozir men savol beraman yana. Mayli. 1 kvadratiga masalan, o'sha olgan xaridorga qanchaga tushadi? Xizmat yu, mana nimasi yu 120 ming, 110 ming. 130 mingga qadar boradi. 130 minggacha boradi. 1 kvadrati. Tushunarli. Hozir elektrikalarni ham qilib ketyapmiz, elektrikani ham. Anasini chiqarib chiroyli. Ha. Ha, buni qotiramiz hozir. Bilinmaydigan qilib qo'yiladi. Yo'q, yo'q, bu ko'rinmaydi bu, mana. Ko'rinmaydi. Hech qanaqa kabeli ham ko'rinmaydi. Buni bunday aylantiramiz pastga. Hech qanaqa anaqasi yo'q. Elektrikasi ham bo'la oladi ichida. Tushunarli. Ichida qilib keta olamiz. Rekalarni ham как положено qilib terishadi, devorga qatirib. Avvalgi holati mana bunaqa edi, ko'rib turganingizlardek. Endi mana bunaqa chiroyli bo'ladi. Hozir menga ustun tushadi. Ha, tumba bo'ladi bu yer. Ustun tushadi. Karishi boshqa svetidan bunday anaqa tumba bo'lib chiqadi. Tushunarli. Hozir как sokildagi o'xshagan bo'ladi. Ha, sokildan boshqacharoq, gladkisi bo'ladi bu yerga. Boshqacha svet bo'ladi. Mana svetidan boshqacha fasonlar qilib chiqamiz uni. Ha, fason dedik. Aka taxminan shu yer nechi kvadrat? Mabodo. Bu yer 65 kvadrat masha. Aylana. Bu tomonlar bilan? Ha, bunaqasi aylanasi 65 kvadrat. 65 kvadrat ekan. Tushunarli. Bo'ylari ham shuvar ekanda. Tushunarli aka. Ekologiya chekalarini qo'yib turib, keyin mana sokillarda ham anaqa chiroyli qilinadi. Sokillarga tunika. Sokillarni ajratib qilib beramiz. Mondan ko'ra 5 santimetr chiqarib ham qilib bera olamiz. Xolasanglar. Xolasanglar tekiz desanglar, tekiz qilib beramiz. Xolasanglar menga ajratib ber desa, sokilni ham ajratib chiqarib ham bera olamiz. Uni ham iloji bor. Ha, bor, bor. Bor, uni ham iloji bor. Tushunarli. O'sha katalojni bo'lar ekan. Azizlar, test bitar ekan. Aytib o'tgandek, rekani ham anaqa mukammal qilib chiroyli qilib terishadi. Ikkiga anaqasi havo aylanib turishi ham bor ekan, akam aytuvdi shunisi. Rekalarimiz chirimaydi buni. Ventilyatsiya bo'lib aylanadi. 25 yilga garantiyasi bor. Garantiya bor. Garantiya bor. Agarda tushib netib ketadigan bo'lsa, biz boshqalardan borib qilib bera olamiz. Bera olamiz. Tushunarli. Mana azizlar, akamiz ancha-muncha ma'lumotlar berdi. Xudo xolasa ishlab chiqarish bu yoqda, bu tomonda bor. Nima qilina oladi? O'zlari aytib o'tilgandek, men akamiz mana shu yerda ekan. Aka, endi shu masalan, yana haligi savolda men o'rganmoqchiman bu narsani. Ha? Kelib, qancha muddatda o'rganaman masalan? 3 kundan 10 kunda ichida o'rganib ketasiz. Bu yerga hamma sharoitni qilib beramiz. Yotoqxona bizning mehmonimiz bo'ladi. Birinchi o'rinda bu kelayotgan odam kelib, mehmonimiz bo'lib shu yerda ishni o'rganib bemalol yurgiza oladi. Bizga eng главный narsa shu O'zbekistonimizga, elimizga manfaat tegadigan bir yaxshi biznesmen tadbirkorlar yetishtirish. Xudo xolasa. Maqsadimiz mana.
Endi u masalan, yo kelganda gaplashilarmi? Qancha ko'rgan ham masalan? U o'rgatishimiz mutlaqo bepul. O'rgatishimiz mahsulot. Kuniga 100 kvadrat abiyomga chiqib, biz aytayotgan kuniga 3-400 dollarni topishni boshlaganda o'zi rozi qilib qo'yapti kelib. Ha, yo'g'a. O'zlari rozi qilib, xursandchilikdan rozi qilib ketyapti. Biz ash pulni olganimizda bizga birinchi o'rinda shu O'zbekistonimiz chiroyli bo'lib, bir elimizga, manfaatimizga, bir foydamiz tegadigan bir jicha bo'lsa ham nimamizni qo'shaylik deb yuribmiz. Tushunadi, rostdan chiroyli bo'lib qolar ekan. Staj qancha aka? Mana bu qanchadan beri shug'ullanasizlar bu bilan? Biz bu ish bilan 12 yildan beri shug'ullanamiz. Hozirgi mana bu yerdagi stajli bizning ishchilarimiz bor. 9 yil, 8 yil shu ishni ustida ishlab, mana Rossiyadan o'rganmagan, bir o'zimizga ham kelib, bir yangiliklar chiqargan bir nimalarimiz ham bor bu yerda. Mutaxassislar, mutaxassislar, juda kuchli mutaxassislar bor. Xolasa, o'zining ishi ustalari. Shunali, hozir ko'p narsa, ancha-muncha narsalarni akamdan ham so'radim. To'g'ri, kelayotgan odam ham to'g'ri, ishxonamiz o'ziga kelsa, hech qanaqa bir ofisda o'zini bir foydasini qo'ymagan holatda ishxonamiz o'ziga kelsa, qoliblari ham arzonroq bo'ladi. Ha, aytsa qoliblari ham bor. Lekin aytib qo'yaman, hozir shu gapni oldim. Birinchi qo'l o'zingiz ishlab chiqarasizlar. O'zimiz hamma yo'g'ini ishlab chiqaramiz. Hozir mana qolib qoliblarini ham ko'rsatamiz hozir mana qodmaga quyilyapti, Tojikistonga quyilayotgan qoliblarni ko'rsatamiz. Mana o'sha zakaz olganmiz. Zakaz olganmiz, mana hozir ko'rsatamiz. Xo'p, mana voy, voy. Mana bu quyilayotgan qoliblarimiz mana Tojikistonga, Qozog'istonga shu bemalol zakazni bera olasizlar qo'shni nimalardan. O'zimizda ishlab chiqaradi, quyilish birinchi qo'l. Mana bu yoqda sklatlarimiz juda mana to'lib boryapti, quyib qo'yyapmiz. Polnisi mana qoliblarni juda chiqarishga tayyor qoliblarimiz. Dastavka qilinmoradimi yo'q o'zlari yo'lga mana chegaraga bo'lsa boshqa nimaga bo'lsa dokument qilib beramiz bemalol bizning dokumentimiz bilan mana Gold Clinker firmasidan sotib oldi deb. Keyin hali Rossiyski qolipga juda ko'pchilik to'xtalib shunda o'ylanyapti. Bu Rossiyski qolipni 30 dollardan 70 dollargacha beryapmiz. U Rossiyski qolipda hech kimda yangisi yo'q. Rossiyada 7 yil, 6 yil, 5 yil ishlab bo'vushni o'ris razmeri qochgan, spiskaga tashlagan qoliplar Rossiyski. Ha, bulari nolovka. Bleski bilan chiqadi, mahsulotdan ham farqi bor. Nima quyilardan aka bu? Bu kauchuk bu, samolyotni baloniga ketadigan rezinadan tayyorlanadi bu. Serio Rossiyaniki quyilish o'zimizda, shuning uchun bizga arzonroq. Qanchadan tushadi shu? Kvadrati kam ish. Endi ularini klientlar tanlashiga qarab 130 dollardan 200 dollargacha qoliplarimiz sotilyapti. Uni endi nimasiga qarab beramiz? Kvadratimi, shtugimi? Kvadrati. Kvadrati bo'ladi. Kvadrati. Hozir necha xil qolib bor shu yerda? 50 xil qolib bor bizda. Matritsasi 50 xil. Istagan turida, istagan fasonda ko'rsatib kelsa, yana yangilik qilib ham chiqarib bera olamiz. Bu klientlar istagiga qarab ham. Bu Gold Clinker shunisi bilan tanilgan. Buniga hamma ustalar nima bu yerga yuguradi? Bu yerda ham kachisvani topadi, ham o'zi istagan fasonda topadi. Ham ustalar biladi. Ustalar biladi. Qayerda kachisi bor. Xudo xolasa chiroyli qilib beradi aka. Hamma narsasi joy-joyida. Hamma yo'g'i zo'r, kachistvasi bor. Endi tashqariga chiqib bir suhbatingiz olsak, keyin tamomlaymiz. Aka, mana Gold Clinker. Gold Clinker. Ancha Gold Clinkerda aka men bir qiziqib ko'rdim. Ha. Bir adashmasam, Germaniya, Rossiya shunaqa ekan-a? Ha, ma'nosi tillag'ishchalar degan ma'no. Tillag'ishchalar bo'ladi. Bu Gold Clinkerimiz bizning firma, shunaqa firmaki, bir qasidir bir Rossiyani biz dealer emasmiz. Biz o'zimiz shunaqa bu firmani shunaqa tashkil qilingan, biz shunaqa dillerlar yetishtirib chiqaramiz. Mana hozirgi kunda Rossiyagacha bu formani quyishni boshladik. Mana Rossiyagacha o'zi zakaz tushyapti. O'zlari matritsa olib kelyapti, shundan quyib bering deyapti, quyib berib boryapmiz. Aha, tushunarli. Hacha aytganingizdek Qozog'istonmi, Tojikistonmi dokumentini qilib beramiz yo'ldan olib o'tib keta oladi hozir. Dokumentalni hammasi davlat tomonidan ruxsatnomalarimiz bor. Xudo xolasa, shu Gold Clinker olmoqchi bo'lsanglar mana Gold Clinkerdan olinglar. Hamma narsasi sifatli, garantiya aytayapti 20-25 yilga garantiyamiz bor deyapti. Telegram, WhatsApplaringiz bor aka? Bor, Telegram, WhatsApp. Shu nomer menda? Shu nomer mana birinchisi Beeline. Aha. Bu nomerimiz hozir dam olyapti. Bu nomerimiz ishda, faoliyatida. Dubayga ketdi bu nomer. 90-622-22-75. Doimiy aloqadamiz. Qaysi bitta nomer? Telegram, WhatsApp, Telegram bor? Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Yana kataloglar bor, demoqchiman, binolarga, uylarga. Ha, ularini video davomiga xudo xolasa qo'yib yuboramiz. Bo'lmasa tashlab bersangiz yangilaridan agar nima bo'lsa. Hozir как положено. Mana tomonga keyin safar deyapti akam. Narxlari, fasad plitkalar, endi buyog'iga bir oz buyog'i sir bo'lib turaversin, bir o'ziga yarasha nima bo'ladi. Bo'lakcha ish qilamiz bu tomonga. Bo'ladi, bo'lmasa. Klientlar kelsa qiynalmaydigan qilib qo'yamiz. Xo'p, lekin как положено chiqyapti xudo xolasa. Menga yoqdi, inshaalloh bizga nasib qilsin shu narsalardan uyimizga qildirishdik. Xudo xolasa o'zingizga aytamiz aka. Inshaalloh qilib beramiz aka, xursand bo'ling.
Bo'lsa mana shu sokollarda ham turli xili bor, bemalol aytiladi. Xoling rangi, xoling fasoni tanlanadi. Xo'p, aka, shu dastavkalar haqida ham oxirgi marta. Hozirgi kunda mana birinchi videoyimizdan keyin sementimiz 1800 so'mlik narsa hozirgi kunda 4000 ga chiqdi. Shu gapimizda turib, dastavka qilib beramiz deb hozirgi kunda klientlar uchun ish bo'lyapti faqat. Kachistvani ushayapmiz, foydani kamroq qilsak ham klientlarga dastavka qilib beryapmiz. Hozir endi uzoq joy bo'lsa bizdan ko'ra ancha uzoq bo'lib kelsa plus 5000 bo'lib qoladi xolos. Masalan. Masalan 65 milligidan tanlasa 1000 km yo bo'lmasa 600 km joy bo'lsa plus 5000 qo'shimcha qo'shilib qoladi. Agar uni u yoqdagi bo'lsa bir kelishib turib bepul qilib beramiz. Ha, tushunali. Endi baribir ancha yo'l qilib beryapsizlar ekan va bu hozir 1800 lik narsa 4000 dedingizmi? 4000 ga chiqdi. 2200 50-50 dan ham oshiq chiqqan vaqti. Shu holatda ham bir narxini o'zgartirmayapmiz. Ishlaringizni ilgari qilsin, bemalol aloqaga chiqa olasiz. Azizlar, Good Linker eng ishonchlisi, eng sifatlisi, xudo xolasa. Aka, ishlaringiz rivoj, xudo xolasa bu videoning davomiga katalarni o'rnatilgan, nima qilingan, tayyor bo'lgan uylarda ko'rsatamiz aka. Katalar qo'yib olamiz azizlar. Buni ranglari ham o'sha chiroyli ranglar ekan. Avvalo ishonchlar mumkin Andijonda o'zi davlat tomonidan ruxsat berilgan hamma narsasi firmani nima desa bo'ladi. Gold Klinkerda asosiysimiz o'zimiz ochganmiz. Filial masteriz ha. Ha, filial yetishtirimiz faqat o'zimiz katta firmani o'zi bu. Ishonchlar mumkin degan maqsaddan maqildim. Hozir gapimni topolmay qoldim. Azizlar sog' bo'lib salomat bo'linglar. Manzil yana bir qimmatroq tushuntirib o'tayiz. Jahon bozor masjidda terayning orqasida katta jahon bozorimiz bor. Andijon kelganlar biladi. Jahon bozorining yonidan mundoq kirganda shu yerga kiriladi. Asosiy yo'l asfalt yo'l bor, shu yerga kirilaveradi. Bemalol aloqaga chiqib, agar topolmasanglar ham shu 622 22 75 raqamiga telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Bosbek. Assalomu alaykum kanalida.